Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan xursandman. Islomjon Blogs mening Telegram kanalim. Telegram kanalimda ChatGPT Pro'ni bepul olish linki turibdi. Telegram va YouTube kanallarga obuna bo'lish va videoga like bosish esingizdan chiqmasin. Link ustiga bosamiz. Avtomatik ChatGPT ga olib o'tadi. Mana bu yerdan bu chiziqchani bosamiz va bu yerdan upgrade ni bosamiz. Mana plus chiqdi. Bepul deyapti, mana 0 bosamiz. Mana bu yerdan to'ldirib olamiz karta nomer. Bu yerda ya'ni orqa tomonda bo'ladi. Visa kartani bu yerga ism, familiyalaring, adreslaring va subscribe tugmasini bosasizlar. Men buni olganim uchun hozircha olmayman buni. Shu bilan videomiz tamom. Agar kimda qanday savollar bo'lsa, kommentariyaga yozishingiz mumkin.